Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga ayollarning qalbini zabt etgan turk aktyorlarini taqdim etamiz. Birinchi o'rinni Burak O'zchivit egalladi. Burak bugungi kunda Turkiyaning eng yorqin aktyorlaridan biridir. Qanchadan qancha qalblarni zabt etishga ulgurgan yulduz taniqli aktrisa Fahriya Evcen bilan turmush qurgan. Halit Ergench. Bolalik chog'larida Gollivudda mashhur bo'lishni orzu qilgan Halit bugungi kundagi eng ko'p gonorar oluvchi va eng taniqli aktyorlar ro'yxatida. Ushbu aktyorning tashrif qog'oziga aylangan eng omadli roli Muhtasham 100 yil serialidagi Sulton Sulaymondir. Engin Akyurek. Tilshunos, tarixchi, o'qituvchilik mahorati bilan maktab yoshidanoq ijodiy va mahoratli bo'lish qobiliyatini namoyon etdi. Hozir u eng ko'rkam va xushbichim turk aktyorlaridan biri hisoblanadi. Mehmet Akif Alakurt. Model sifatida faoliyat olib boruvchi Mehmet Akif dunyoning eng yaxshi modeli, Turkiya shahzodasi kabi bir qancha unvonlarni qo'lga kiritgan. Okan Yalibak. Turk aktyori Okan Yalibak o'z faoliyatini Istanbul teatrida boshlagan. Hozirda aktyor taniqlilik borasida boshqalardan qolishmaydi. Murat Yildirim. Mutaxassisligi bo'yicha muhandis bo'lmish Murat kino olamiga tasodifan kirib qoldi va ulkan yutuqlarga erishdi. Hozirda u ayollar qalbini zabt eta olgan aktyorlar ro'yxatidan o'rin egallagan. Chagatoy Ulusay. Suratda bir paytlar basketbol murabbiyi bo'lishni orzu qilgan, ammo taqdir san'at yo'liga boshlagan sevimli turk aktyoridir. O'zjan Deniz. Mashhur turk qo'shiqchisi O'zjan Deniz o'zini kinoda ham sinab ko'rishga qaror qildi va bu bilan u kino olamida ham zafar qozondi. Kadir Dog'ulu. San'at yo'lidan borishni hatto orzu ham qilmagan Kadir bugungi kunning eng mashhur yulduzlaridan biridir. U barmen bo'lish istagidagi nochor oilaning farzandi edi. Yoqimtoy yulduzning muxlislari esa bugungi kunda son sanoqsiz ekanligi maqtovga sazovor. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.